Hoş barchangiz yalangalar, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining adminim o'tkazib. Aziz obunachilar, bugungi videolarimiz Buxoro avtomobil bozoridan Damas va Labo'ning narxi bilan avtokuniga yakshanba kuni sanasi 7 may 2023 yil. Bizning musofir yurtdan yurib kelayotgan akalarimiz oltin boshlar zo'r bo'lsin, oila va yaqinlariga sog'-salomat kelsin. Hammalaringizga nasib o'zlarini qilamiz. Qani, videomizga marhamat, Damas va Labo'ning narxi. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilar, sizlar kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi sizlarga orqamda turgan chakman avtofurgonlari, bartavoylari, manipulyatorlari, sementovozlari, undan tashqari tigachlari, hova tigachlar, Fav brenddagi avtofurgonlarni taklif qilamiz. Kimga agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'sha Jack rusumidagi mikroavtobuslarimiz va elektromobillarni yetkazib berishni yo'lga qo'ygan. Qiziq bo'ladigan bo'lsa, xarid qilmoqchi bo'ladiganlar bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilsangizlar, Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilyapman degan mijozga chiroyli qilib skidkalari bor promokod Bek Buxoro. Kanalga obuna va like tugmasini bosishni unutmanglar. Qani videoga marhamat. Mana sizlarga Damas va Labo qatoridan ko'rishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kuni sanasi 7 may 2023 yil. Assalomu alaykum. Birinchi avtomashinamiz oq rangdagi Damas 2. Xo'p. To'rtta 13 yumshoq balonlar, diskalar 13 qo'yilgan. Şuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar uchun obshtka bo'lgan, chuqur kiygizilgan, ninonim tashalgan. Yurgani 57 000 km. Avtomashinamiz. Metani bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Qo'y, avtomashina egalaridan. Balonlar yetib olganga yangi. Ninonim tashalgan. Chuqur kiygizilgan, polni obshvat bo'lgan, kolonkalar o'rnatib qo'yilgan. Mashinaga menimcha umuman xarajat yo'q menimcha. Yana bilmadim. Aka, keling. Yili 2000 nechchi buni? Bu 19. 19 yurgan 57 mingta kraskasi qana? Kraska yo'q. Toza. Toza. Pulu neç pul soruyorsunuz? 8300. 8300 soruyorsun. 7800 sağda böyle. Verilmadı. Üstüye koşulsa git adı. Ha şunu. Telefon numarası zaten. 713. 90'lık 713. 0275. 0275. Kimye makul bir sağda okuya çıkarsınlar. 2014 yılı hep çıkarılırken Maloş'un suyundaki Damas 2'den körsü betemiz. Diske izin 2 balonla bir çok koyuldu. Şunka. Ruçunoy. Bömegen şunka bömegen yeşiller ruçunoy. Çolki gizilgen inanılım taşalgan. 165 bin kilometre yürüyen yılı. Boşuna kadar böyle plakamız. Hop, eşik bitti yapamadılar. Metan gaz bor. Boşuna pol sırat böyle aytıl yaptı. Hop, görüşleriniz mümkün. To 2014 yurgani nechta edi? Yurgani 170 000. Hozir. 165 000 da. Kraskasi tozami buni? Polni toza, bir tom kraskasi. Pulni necha so'rayapsiz? 6,5 ming. Aytilishi. Aytilishi, aytib beraman. Kami bonusi bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 88 lik 807 72 02 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. 6,5 dan kelishtiriladi. Qo'yib, shu supravka Labo'dan ko'rsatib o'tamiz. Yangi. O'zining diskasi, o'zining radiy balonlari. Hech qanaqa o'zgarishlar qilinmagan, rushnoy. Salafonlar yechilmagan, polik qilinmagan. Yurgani 59 km. Magnitofon, magnitofon, hamma narsasi bor. Assalomu alaykum. Qarinda, o'shat boshin olasiz-da. Aha. Dehqon ne bo'ladi? Ha, dehqon to hozir qarang. Moshin kam qolgan mana. Mana dehqonlar sotib ketdi. Aralash olamiz. Qaysi viloyatdan kelasiz, to'g'ri? Samarqanddan. Ha, bizning kanalni ko'rib kelgansizlar. Buxoroga arzon. Buxoroga ketdik, Buxoroga moshin arzon, deb-a. Yo, aka, o'zi real arzon. Yallar. Mana bitta mashin ko'rdingiz, changichiga turadi. Nexia 98 mi? Aha. Ha? Ko'rdingiz ichida? Yo'q, ko'rmayman. Tepog'ichiga turibdi. 98-inchi, 8 ming deyapti. Qulog'ingiz aytayapti, 2,5 deydim. 8 ming deyapti. Qanday arzon ekan? Qanday tushundingiz? Endi barib kelalar-da, keladi. Nima? Yo'q, endi qiziqib keldim. Tushib qolsa-da. Aldadim, keldim demas, yaxshi. Davay.
bana. Obunachilarimiz bizni kanalni ko'rib, Buxoro moshina bozor keldik deyapti. Xo'p, moshina shot spravka, ish nima qilinmagan, salondan qanday olingan bo'lsa, xuddi shu holatga, ha? 23. Pulni nechta so'rayapmiz? Ha? 10000 so'rayapmiz, qani? 10000. Aka, Samarqandga lav nechta pul pachkasi? 9.5 mi? Samarqandga olib kelamiz bu yerga. Ha, ketdik Samarqandga deb. Xo'p. 10000 kami bor. Kami bor. 23 58 800. 58 kilometr o'zir. Ha, salondan uyga borib bozor kerak. Xo'p. Hech nima qilinmagan. Shu sababga nomer olmagan. Telefon nomeringiz ayting aka. 91 401 80 75. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Buxoro viloyati Kogon tumanining mashinasi. 2021 yil ishlab chiqarilgan Damazdan ko'rsatib o'tamiz. Egalaridan Damaz 2. Xo'p, 13 diskga yumshoq balonlar qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Chuqur kigizilgan, linolim tashalgan. 60000 km yurgan yo'li patologlar obshivat bo'lgan. Hozir orqa salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Ruxsat berilgan joygacha tonirovka tortilgan. Metan gaz. Bu yoq tomondan ko'rinishi avtomashinamizdan. Sog'ingiz yaxshimi? Charchamaysizmi? Linolim kigizilgan, chuqur kigizilgan. Mana. Zapaskala. Qo'yib, 2021 yurgan nechta 60 mingda? 60 mingda. Kraskasichi. Qancha aka? Defekti? Ha, beray. Ha. Pulni nech pul deyapsiz? 9000. Aytilishi. Naqd pulga kelishtiramiz. Telefon nomeringizni ayting. 97'lik 382 11. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. 22 yilda ishlab chiqarilgan tayyor holatdagi Damazdan ko'rsatib o'tamiz. Qarshi olinglar. Ko'zlar diskasiga balonlari yangi, aka tushib. Ko'rib, assalomu alaykum. Eshiklar uchnoy, chuqur kigizilmagan. E'tibor beramiz, 3-chi pokoleniya metan gazlar qo'yilgan. Aka 24 mingtami? 24 mingta yurgan yo'li. Tonirovka tortilgan, metan gazimiz aytib o'tganimizdek bor. Aka? Yil 22. 24 mingta yurgan. Kraskaradnoy. Metan. Metani bor. Pulini nech pul? 9800 kelishtirib beramiz. 9800 dan o'tib beramiz. Naqd pul bilan kelishsa agar, arzonroq pul beramizmi? Ha, arzonroq pul beramiz. Aka biz kredit olmoqchimiz deganlargacha. Bo'ladi. Uni ham imkoni bor, ha. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 93lik. 471. 471. 00. 00. 43. 43. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Sizlarga 2021 yil ishlab chiqarilgan oqlangdagi Damaz 2 dan ko'rsatib o'tamiz. O'zini diskasiga, o'zini radiy balonlari, shumka bo'lmagan. Xo'p, oynalarimiz ruchnoy, eshiklar shipni ham qilmagan, kak radiy holatda turibdi. Chuqur kigizilmagan, linolim tashalmagan. 92 000 km yurgan yo'li. 9 mingtami? 9 mingta degan. Metan gazlari bor. Xo'p, mana pastlari. Bu znaet yangi mashina, yangi. Lib bo'yib aytgan. 21-22 yilga olingan bu. Ha. 22-yilga olingan. Texpas bu 21. Kraska toza barvat. Kraska. Pulni nech pul deyapsiz? 9.5 bo'lsa beramiz. 9.5 mingda bo'lsa beraveramiz, nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz ayting. 91-lik. 447. 1440. 1440 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Qo'y, mana sizlarga egalaridan 2021 yil ishlab chiqarilgan oq rangdagi Damaz 2 dan ko'rsatib o'tamiz. Qo'yib, 4 ta o'nish balon qo'yilgan. Balonlar holati shu o'rtacha. Ishlari obshivka bo'lgan, chuqur kigizilgan, linolim tashalgan. Yurgani 63 000 km, patologlar, kolonkalar hammasi obshivka bo'lgan.
Bir tane bu arada o. Bir tane bu. Bir tane gazı bu. Salon kısımlarından bir köşe yutamız. Togo, yine 2021 yurganı ne işteydi? Olmuş. 63.000 de kraskası çi? Kraskası, işi daha şu pasta yakın ne bu? Haa, pulun ne için söylüyor musun bunu? Yok kız, diyorum ben yaklaşık. Ayıttı bir ikamı bor. Bor. Geliştir, biraz nasıl bilsin. Nasıl? Telefon numarı zaydı. 90'lik. 90'lik. 614. 614. 84.03. 84.03, kim yemek kulduysa alakaya çıkarsınlar. Bana sanki 2020 yılı ile çıkarken Ukrayna'daki damazı görüştü etmemiz. Diskesi özündeki balonla holatlarımız diyor. Şumka bugün oynayarak uçunu çoğulki gizilgen en oğlum taşalgan. İyi. O 700'e de ön törmünde yürügen yülü. Ön törmünde yürügen maka. Oyun 2000'e yoktu. Çoğulki gizilgen salı orka gen en oğlum taşalgan. Metan gazı yok eken. Avtomaşinamız ne? Koy patolog yapışı var bugün. Nino olumla çikolla, yontom olumla yapışı var bugün. Aka yili yigirma yürgen ön törmekte çikol poli kılın ya. Da. Metanaj neyiz? Metanaj neyiz? Kraskası kanay? Kraskası yok. Yok ha? Pulun neç bilay topsuz? Metanaj 8200 bize veriyoruz. 8200 yili 2020. Telefon numarı zaten. Numarı şu masanın numarı. Telefon numarası? 715-2902. Tamam da. 90'lık? 90'lık 725-2902. 2902. Kim yemek olup öyle diyen mesela? Alo kardeşim. Bana damaz.